Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Oybek Ashurov. Sizlar Mingbuloq TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Xo'p, bugun do'stlar biz Mingbuloq tumanidagi barcha blogerlar yig'ilib bayram kuni biz hozir daryo bo'yiga dam olgani keldik. Hozir biz bir yoshlikni eslab bir o'yin o'ynamoqchi edik. Hozir sizlarga buni ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. O'yinni sharti bilan tanishtirib o'taman. Hozir mana shunday bir chuqurchoq bo'ladi. Chuqurchoq bu endi o'rtacha chuqurchoq bo'ladi. Yonida yonida daryo bor, ha, shag'al bo'lganligi uchun. Xo'p, aytib o'tadigan bo'lsam, hozir xo'p, mana bu joyda mana bu tarafida, bu tarafida va qolgan joylarda xohlagan pozitsiyaga tanlab oladi chuqurchoqni. O'yinni shartlarini tanishtirib o'tyapmiz hozir birinchi o'rinda sizlarga. Demak, hop, to'p o'sha yerdan 5 metrmi, 3 metrmi tanlaymiz. U yerdan beptringonni mana buni ochish bo'ladi. Bu bilmaganlarga ochish bo'ladi. Tushsa u chiqadi, tushmaganlar keyin ochadi. Oxirida tushira olmagan odam o'sha to'pni. Xo'p, undan so'ng agar qozonga to'p tushadigan bo'lsa, u xohlagan odamni tanlaydi. Agar to'p mana yerga tegib, mana yerda to'xtab qoladigan bo'lsa, uy atrofidagilar urib yormasa, ezib olsa, o'sha uyda atrofida qaysi uyga, mana shu javida tikka bo'lgan holatda, mana shunday holatda chuqurchoqda uy solsa, o'sha odam chiqadi malaylikka. Xo'p, demak, uni hammani qo'lida sizda bunaqa kaltak bo'ladi, urdi, to'qmoq degan narsa. Shu, hozircha, xo'p, birinchi otishamiz. Undan so'ng, xo'p, keyin to'plarni keyin uyoq qiziq bo'ladi. O'yinni sharti bilan tanishdingiz deb o'ylayman. Hozir davomini ko'rasiz. Demak, biz birgalikda o'yinni boshladik. Xo'p, qatish kerakmi? Avro TV, hozirgi Kamat TV edi. Birinchisini o'xshata olmadik, ikkinchisini o'xshatishga harakat qilamiz. Qani ko'plab sekin duo qilishyaptida sal mahkamroq. Uchi yelib qolsa ham bo'ldimi? Ha? One. Oybek tushdi. Xo'p, hozir 3 kishi mana 3 kishining o'rtasida muzokara bo'lib o'tadi. Mansur TV o'tib ketdi. Gapiyo, bo'ldi. Hozir 2 kishi qoldi. Davron TV bilan Mansur. Qani, ha, hasi oxirgisi. O'xshatamiz endi. Davron. Davrondan ketdi. Davronni uyini endi bir kishi olsin kerak. Ana, hoziroq chiqib. Hamma uyini himoya qilish va qozondi. Ketdi. Ketdi. Qozonga otadi. Ha, davay. Qozon meniki bo'ldi. Ne urdun? Davay, ey. Ana, daryoga tushib ketsa bo'ldi gap chiqasa. Ha, yo'lini bog'lab chiqasa. Hop. Hamma bir-birini bajarasi kerak. O'zi yuraveradi. Kamroq qara sen ikkalang. Menga aytdinglar. Qarang, sizlarni. Hamma mana uyni oldi. Ha, qozonga tushmadi.
Давай. Вообще икенен кара. Yo qaç gəl. Rüzrin. Bor ol. Yəni gəlirəm. Qaç. Ha, bu başa gəldi bu. Mənim özü. Ha, ha, ha. Qazandı bu. Qazandı bu, çələ. Oynayın, oynayın. Ha, davay. Amma keç. Yavaş gəl, yavaş gəl. Ha. Sarı dərəkə təşlə gəldi deyə dolardı. Rahmat bo'lsin, menga rahmat bo'lsin. Ha. Bir-birimizga yetib qoldik. Hajidan buyon yig'ib qo'ygan. Siz kanalingda atsa deb qo'yib qo'yaman. Tushirsangiz. Yo'qot. Kamro. Kamro sotdi. Qo'ya. Nereden nerede bir karar oldu? Nereden? Nereden? Kurma! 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 Başladık. Evet, şimdi beklemek zamanı. Ustaji bor ekan. O'zi mahallada chuqur qozon bor, bular ko'r. Davay. Yaqinroq kelib olasiz. Menga yetib boradimku? Ha, ha, o'tovchi. Mana seni tushmadi. Voy, o'tdi. Voy, uchta yetib qoldi xolos. Bu kamera vur. Vur. Himoya qil, himoya qil. Rashida hali qanaqasi bor? Yetmaydi, yo, yetmaydi. Bunda turgan joyida da, bunda. Chet turib. Yo'ldan holat salda bo'lmaydi. Ha. Menga qurmaysiz. Vot! Yeni militar sport. Qaysi di? Ha. Mana meniki. Davay. Davay. Bitta qo'lda bir narsa meniki. Ha. Hech bu da ursa shedim. Men bosh. Yaxshilab qo'yayapti. O, chalg'itma. Quramaga ichinglar. Ular ular. Yetmaydi baribir. Yetmaydi. Yuta qo'yay, yetmaydi. Egilyapti. O, chegma davlat. Egilyapti. Men ularni. Kamerani men haqli. Voy! Dartolaga sakrab tepishlar bo'lgan. Akrobatlar. Qo'yadi. Endi aka buningga tayyor turibdi, ko'raman masalan. Nihil qaraganiga tayyor turar. Mana qozon. Vo! Chama. Mana bunchalik emas. Vo! Qora vo! To'g'ri qo'l. Qara himoya qil kamo. Chiqdi, chiqdi. Chiqdi, chiqdi. Kam yilda. Yusuf ketdi la pes. Tumlatmak. Ana shu kuchga boshlaydi. Intro qilamiz, intro. Yo, realni endi. Qoldi dedi. Real, bu yo'q realni endi, radio. Do'stim, nimaga? Men boraveraman, bo'ldi.
Ora çek ketdi. Çek çekərək sordu. Nasıl yatdı? Mən o verə, mən barışınız orqazı o verə mən. Bu top qıdırış qanaq. Davay ha. Sən olmadı. Mən də qıpı yapsın. Rahat ver, uralmadım. Uralı qaldı. Davay ha. Kapıladı. Ya yeri geçtiydi. O da artık anaydı. He. He. Şimadı. Bu karan lan. Video kaldı lan. Video kaldı. Kamera öyle yaptı. Kurban bakası bu bakın. Yok var. Ulan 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 ulan. Tamam sen melek olayım mı bana? Yok abi. Bu ne bakıyor bu yoksel bu bana abi. Özür dilerim, o yaptı işte. O yaptı şey dönse. İlde, ilde, ilde. Aa, kim burada? Abi. Ben de alayım da. Top tuttu. Ben de yüz üstüne tuttum işte. Yok lan, vur. Yok lan. Ben bekar şunları. Hoppa! Hoppa! Bir kez kovalık geldi, geç kalalım. Kolum tuttu lan ya, kolum tuttu. Ana tuttu! Unchalik mani tosh bo'lmaydilar ku. Bomba kray. Underground. Kamera nima bor? Kamera nima haqiqat qarab qo'yishdi. O'chib qo'ydi. Kamran çıkardı. Oh, my God.
Gizli karlar. Ana oy, mana o'ng tomonda, o'ng tomonda. O'sha yerda. Oldi tagida o'sha yerda. Qasam yetgan. Shunday qiladi. Qara. O, bla. Wo! Biz gani verin. Kameram qana. Start. Yana bitta o'ylaymiz bunda. Yo'q, hatto argisi. Yo'q. Ana bir soatga cho'zilishi mumkin. Senga tegib tushib qolmasin kamera. Vaqt, te kamera. Yo'q. Kamera bo'ldi. Boshqasi. Uy, tuyad yo. Vaqt bo'lmadi, foto bo'lmadi. Davay, nechasi eta ko'rdi. Birda to'sira. Yo, men. Lekin meniki mana bu tushib ketdi. Havo, havo, havo haydanglar. Hop. Oyog'ini laboratoriyaga qo'yib olaman. Yo, hozir kelib yursin ki, havo haydi. Ha, davay. Hop, mana u meniki, kamerani meniki. Ketos. Buni ham qo'yinglar buni ham. Buni ham qo'y. Otkin endi urush. Mana shunga ot ketsa qoda. Yo, mana havolanma, ko'rar. Xohlaganda qo'y. Ha, davay. Yerga botsang urush qiyin bo'ladi. Qo'y. Ur. Sta. Vay. Qayga chiqadi? Yo, yerga tegib qaytyapti. Mana qartiga. Mana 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 edi. Mana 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 edi. Bu vообще senga qotir chiqmasa edi. Bu tomonda. Mana mana edi mana. Yo'q, yo'q, yetib bo'ldi endi mana. Vo, urdi ora. Ora, ora. Yani yo'q. Ha, tegi bo'ldi. Yani yo'q. Ora, gapcha. Davay. Davay, yaqinda tepa otish yo'q. Yani davni soldim. Turyapti. Ha men ertalabdan beri suqib turibman. Mana yo'lda ketyapti. Yetdi. Qamron, qamron. Eng uzoq masofa. Ayda havolatib olsang hisoblas, yarimga tashab qo'ygan olsang. Ha. Yerga ot, tumana turish kerak bo'ladi. Ha, soldi. Qochinglar, qochinglar. Ur! Masa! Ha. Давай. Ko'rdingmi qayerga tushganini kamera? Alo, to'g'ri. Ashnaqa bo'ladi. Lekin damni chiqarib cho'ntak hisob topolmadim deb kelaver. Yo, damni chiqmasa ekan buni, materka ekan buni. Ashiga tushdi. Yaqinroq bo'ldik. Ha, yo'q. Lekin o'r pointsiz bo'lib. Mana bitta. Tego dahadila. Давай. А. Дикен ака мені батыра. Ту! Давай. Мансурус, давай.